O'zbekiston Respublikasining janubiy g'arbida Zarafshon daryosining quyi oqimida yastangan Buxoroda jahon sivilizatsiyasi rivojiga ulkan hissa qo'shgan olimlar va avliyolar kamol topgan. Ana shunday tabarruk insonlardan biri Buxorodagi 7 pirning dastlabkisi Musulmon sharqida mashhur Hojagon Naqshbandiya silsilasi asoschisi Abduxoliq G'ijduvoniydir. U 1103-yili Buxoroga yaqin bo'lgan G'ijduvonda dunyoga kelgan. Matlabut Tolibin va Maqomoti Yusuf Hamadoniy asarlarida keltirilishicha, uning otasi Abduljamil 113 yoshiga qadar farzand ko'rmagan ekan. U kishi Imom Molik avlodidan bo'lib, o'z davrining zohiriy va botiniy ilmlarini mukammal egallagan donishmand kishi bo'lgan. Farzand so'rab tinimsiz qilingan iltijolar oxir-oqibat qabul bo'lib, Alloh taolo unga o'g'il ato etadi. Abduxoliq ismi bilan olamga mashhur bo'lgan bu o'g'ilning nomi o'nlab tazkira kitoblarida, xususan Abdurahmon Jomining Nafahatul Uns, Buxoriston, Alisher Navoiyning Nasoyimul Muhabbat asarlarida ulug' mashoyixlar qatorida yuksak ehtirom ila tilga olinadi. Ilk ta'limni otasidan olgan Abduxoliq G'ijduvoniy 5 yoshga to'lgach Buxoro olimlardan biri bo'lgan Imom Sadriddindan Qur'oni Karim tafsir ilmlarini o'rganadi. 9 yoshida Qur'onni yod oladi. 10 yoshidan boshlab sufiylarning majlislari ishtirokchisiga aylanadi. Undagi tariqat ilmiga muhabbatni ustozi Imom Sadriddin uyg'otgan. 22 yoshli Abduxoliq G'ijduvoniy Eronning Hamadon shahridan bo'lgan o'z davrining mashhur tariqatchi shayxi Hoji Yusuf Hamadoniy Buxoroga kelganida unga shogird tushadi. Hoji Yusuf Hamadoniy Abduxoliq G'ijduvoniydan tashqari Hoji Abdulloh Barraqiy, Hoji Hasan Andoqiy, Hoji Ahmad Yassaviy kabi islom olami va tariqat ilmi mashhur zotlarning ham ustozidir. Abduxoliq G'ijduvoniy ustozi o'z yurtiga qaytib ketgunga qadar uning xizmatida bo'lib, tariqat ilmini mukammal egallaydi. Shu bois Abduxoliq G'ijduvoniydan meros bo'lgan Hojagon tariqatining ildizi Hoji Yusuf Hamadoniyga borib taqaladi. Ulg'ayib, tariqat ilmida benazir pir darajasiga yetgan Abduxoliq o'ziga G'ijduvoniy taxallusini tanlaydi. Bu vatanga o'zi tug'ilib o'sgan tuproqqa nisbatan cheksiz muhabbatni anglatadi. Baland bo'yli, ochiq chehrali, boshi katta, ko'krak va yelkalari keng, ilmda peshqadam bo'lgan Abduxoliq zehni o'tkir, zirak, sezgir va yumshoq tabiatli bo'lgan. Tasavvuf ilmi sohibi bo'lgan Abduxoliq G'ijduvoniy nafs tarbiyasi bilan shug'ullanadi va buning natijasida karomatlar ko'rsatuvchi vali darajasiga yetishadi. Biroq valiligi va karomatlarini boshqalardan yashiradi. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy bobomiz dinda bir kashfiyot qilmadilar, yangilikni kiritmadilar, balki aynan Qur'on va sunnatga muvofiq, Qur'on va sunnatga qadam ba qadam ergashib, qanchalik kishi ruhiy kamolotni qo'lga kiritishni isbotini qilgan zot. Ayni Qur'on va sunnatga muvofiq nafsni tarbiyalab, qalbni poklab, Alloh taologa qurbat hosil qilishni isbotini qilgan zot. Hojagon Naqshbandiya tariqati boshqa tariqatlardan farqi ayni Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning yo'llari sahobalarning yo'liga ayni muvofiq bo'lganligi uchun. Ya'ni Hojagon Naqshbandiya tariqatining mashoyixlarining hammaga mashhur va ma'lum shiorlari dil bayoru dastbakor. Qalbingiz Allohda bo'lsin. Bir nafas ham Allohni zikridan g'aflatda qolmang. Nafas olganda ham Alloh deb, nafas chiqarganda ham Alloh deb, shu oradagi tanaffusda ham Allohdan g'ofil bo'lmang va shu bilan birga qo'lingiz mehnatda bo'lsin. Botin a'zolar bilan Allohning zikrida, zohir a'zolar bilan xalqni xizmatda bo'ling deb Hojagon Naqshbandiya mashoyixlari
aytadilar. Hojagon Naqshbandiya tariqati hayotiy shart-sharoitlar, insonning bor imkoniyatlarga asoslangani, uning hamma zamonlar va barcha qatlamlar talabiga javob beradigan zamini mustahkam tariqat ekanidan dalolat beradi. Shariat me'yorlarga solingan bid'at, xurofot va nuqsonlardan xoli Abduxoliq G'ijduvoniy yo'li asrlar osha tariqatda hujjat va maqbul deb e'tirof etilmoqda. Yer kurrasining turli hududlarida istiqomat qilayotgan dindoshlarimizning pirlar qadam bosgan tabarruk zaminimizga kelib, uni bir bor bo'lsa-da ziyorat qilish orzusini ro'yobga chiqarish uchun bugun keng imkoniyatlar yaratilgan. Buni yurtimizga qadam ranjida qilgan xorijlik sayyoh va ziyoratchilar ham alohida e'tirof etmoqda. Buhara, bunları daha önce araştırdım internetten. Yani umduğumdan daha güzel. Yani böyle manevi olarak çok büyük bir yer. Bu da bizi çok mutlu etti. Zaten biz Özbekistan veya Türk devletleri hepsi biz ayrım yapmıyoruz. Hepimiz Türk'üz diyoruz. Kardeşiz. Yani çok beğendim. Çok mutlu oldum. Özbekistan'a geldiğim için, Buhara'ya geldiğim için. Bizde çok Şah-ı Nakşibendi Türkiye'de çok biliniyor. Çok şey. Bunları geçen yıl televizyonda program yapıldı. Yedi pirleri, silsile-i saadat diyoruz biz. Onların hepsini izledim. Ve gelme sebebimin en büyüklerinden birisi de budur. Yani bu manevi yerleri ziyaret etmek, işte gezmek, dolaşmak. Teşekkür ederim. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy bobomiz va boshqa yetti pirlar ustoz shogird hisoblanishadi. Bevosita bir birovlarni ko'rib, bir birovlardan ta'lim olib, ustoz shogird an'anasiga ko'ra o'z faoliyatlarini davom ettirishgan. Qiziqarli tomoni, Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy bobomiz va yetti pirlarning yettinchilari Hazrat Bahouddin Naqshband qaddasallohu sirruhul bilan oralari taqriban 150 yil. Lekin Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy bobomizni Hazrat Bahouddin Naqshband bobomiz bizni ma'naviy ustozimiz, ruhoniyatdan ustozimiz deb aytadilar. Zohiran hayotlik pirimiz Hazrat Said Amir Kuloldan ta'lim olgan bo'lsak-da, ruhoniyatdan, ya'ni maxfiy zikrni ta'limotini Hazrat Bahouddin Naqshband bobomiz Xo'ja Abduxoliq G'ijduvoniy rahmatullohi alayhidan olganlar. Shunga muvofiq bu kishini UIC pir ham deyishadi. Ya'ni ko'rmay turib ruhoniyatdan birovga ta'lim berishlikka UIC-lik deyiladi. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy bobomizning Buxoro ahli Xo'jayi Jahon deyishadi. Jahonning xo'jasi, ya'ni podshoy qulni hojati o'kishiga tushgan duolari mustajob zot bo'lganlar. Lekin shunday bo'lishiga qaramay shunday ulug' zot bir mushtipar onani oyog'i ostida dafn qilishlikni vasiyat qilganlarki, payg'ambarimiz Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning jannat onalar oyog'i ostida hadisiga muvofiq. Je suis en Uzbekistan et on se promène dans ce très beau pays. On est très heureux d'être venu. Et maintenant, on part sur Samarkand. Hoji Abduxoliq G'ijduvoniyning buyuk xizmati uning yangi bir tariqatga asos solgani bilan belgilanmaydi. Hojagon tariqati vositasida u tariqatni Muhammad sallallohu alayhi va sallam sunnatlariga muvofiqlashtirdi. Uni turli bid'at va botil qarashlardan tozaladi. Shariatga amal qilish, undan chekinmaslikni asosiy qoidaga aylantirdi. Tarki dunyo va xilvatni rad etib, jamoatga qo'shilishni shart qilib qo'ydi. Halol luqma har kim o'z mehnati ortidan kun ko'rishi zarurligini tariqatning asosiy talabi deya belgiladi. Bugun yurtimizda tariqat pirlari sharafiga barpo etilgan maqbaralar, qadamjolar, ziyoratgohlar, masjidlarning me'moriy yechimlari, qurilish shakllari va bezaklarida milliy va an'anaviy usullar qo'llanilgan. Bu esa insonlarni ana shu osori atiqalarni
ziyorat qilishga jalb etayotgan muhim jihatlardan hisoblanadi. Mana bu hozir biz turgan yangi masjid. Mana shu masjid ham Buxoro uslubida, qadimiy uslubda, milliy me'morchilik an'analarimizga mos ravishda masjid yangitdan qurildi. Mana bu orqamizda turgan mehrob koshin uslubi deyiladi. Bu koshinlar asli Erondan kelgan bo'lib, Buxorolik ustalar qarib 2 yildan ziyodroq muddatda mana shu chiroyli mehrobni bunyod qilishdi. Buning har bir bo'lagi, har bir qismi, har bir elementi alohida kesilib, alohida shakl berilib, qaysidir ma'noda alohida jon baxshida etilib, mana shunday go'zal manzara milliy uslubda ustalarimiz tomonidan tayyorlandi. Shu masjidda mana bu eshiklar ham Buxoro uslubida tayyorlangan. Buxoro uslubini o'ziga xosligi o'ymakorlikda odatda bizda bu ishda ayollar jalb qilingan ekan. Ayollarning naqshlari esa nafis, nozik, o'ziga yarasha bir jilo bilan naqshlar o'ymakorlik asosida shakllantirilgan. Bu ham Buxoroning o'zining qadimiy uslubiga mos ravishda tayyorlangan. Masjiddagi bu rangni tanlanishi ham bejizga emas. Bu Alloh taolo Qur'onda Baqara surasida safro deb zikr qiladi. Ya'ni oyatda aytadiki, qaraganda kishiga surur beradigan, kishiga xursandchilik baxsh etadigan deb Alloh taolo mana bu shu rangni inshaalloh zikr qilgan ekan. Shu uchun bu rangni tanlanishi ham bejiz emas. Shu bilan birga gumbaz ham o'sha qadimiy milliy uslubda qilingan 8 nim gumbazlar jannatning 8 eshigini anglatadi. Yuqorida Yosin surasining dastlabki 10 oyatlari yozilgan va gumbaz ham qadimiy Buxoro uslubida bunyod etilgan. Abduxoliq G'ijduvoniydan Hoji Yusuf Hamadoniy maqomlari, tariqat odoblari, Hoji Abduxoliq G'ijduvoniyning aytganlaridan Ruboiylar deb nomlangan asarlar bugungi kungacha yetib kelgan. Bu asarlar tasavvufshunos olimlar tomonidan o'rganilib, turli tillarga tarjima qilingan. Hoji Abduxoliq G'ijduvoniy go'zal, sofiyona ruboiylar muallifi sifatida mashhur bo'lsa-da, ularning juda oz qismi 15 ta ruboiysi bugungi kunga qadar yetib kelgan. Bu ruboiylarni maqomoti Abduxoliq G'ijduvoniy va Hoji Orif Revgari Tazkirai Naqshbandiya kabi asarlardan uchratish mumkin. Sirdaryo viloyati Xovos tumani Yangir mahallasidan bir guruh bo'lib keldik. Juda obod bo'pti, chiroyli bo'pti manzillar. Odam havas qiladigan joy bo'pti. Xalqimizni mana shunday ziyoratgohlarga chaqiramiz. G'ijduvoniy bobomizni og'asi ziyorat qilyapmiz. Ziyoratlarimizni husn maqbul qilgan ziyoratlar qatorida qabul qilishni o'zi nasib aylasin. Allohu amin. Allohu akbar. Mana bu ko'rib turganimiz chambara deyiladi. Bu 500 yillik tarixga ega chambara, o'ziga xosligi bu chambara quyma uslubida qilingan. Ya'ni quyma holatda tayyorlanib, qayerdan payvandlanganligini kishi ko'rib yoki topa olmaydi. Juda qiyin texnologiya asosida qilingan, mutaxassislar aytishadi. E'tiborli tomoni, har bir bandida kalima-i shahodat to'laligicha yozilgan. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Endi Xo'jagon Naqshbandiya tariqatining mashoyixlari Allohning zikrini qalbga naqsh qilishni aytishadi. Temirga Allohning ismi naqsh qilingan, siz ham qalbingizga Allohning ismini naqsh qiling degan bir ishoratlarni anglatadi. Abduxoliq G'ijduvoniy ta'limoti keyingi davr yirik sufiylari tomonidan o'rganilgan va sharh qilingan. Maqdumi Azam laqabi bilan mashhur Ahmad ibn Mavlono Jaloliddin Xojagi Kosoni Abduxoliq G'ijduvoniyning to'rt vaziyatini Risoli Chahor Kalima asarida sharhlagan. Abduxoliq G'ijduvoniy tasavvufga oid ta'limotining asosiy qismi Abdurahmon Jomiyning ustozi Mavlono Saduddin Qoshg'ariyning Risola asarida bayon qilingan.
Hazira atrofida qurilish ta'mirlash ishlari olib borilganda hali qazishma ishlari paytida tomir chiqadi. Tomirni o'rganishsa chilonjidaning tomiri bo'lib hisoblanadi va majmuamizga 3 dona chilonjida niholi sovg'a qilinadi. Bu chilonjidaning birinchisi, qolgan ikkitasini hazira ichida ko'ramiz. E'tiborli tomoni, biz boya ko'rgan birinchi chilonjidamiz yerda hovuzga yaqinroq joyda joylashgan. Lekin bu ikki chilonjida haziraning ichida atrofi tosh bo'lishiga qaramay, o'rtadagi farqni bemalol ko'rishlari mumkin. Bu yerda ham o'sha Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy bobomizning fayzu barakotlaridan go'yoki nasiba olgandik, bir xil yoshdagi niholarning o'rtasidagi tafovutni mana bu yashillik, mana bu ko'rkamlik orqali ko'rishimiz mumkin. Sobiq shoro siyosati sabab boy madaniy va ma'naviy merosimiz oyoq osti qilindi. 1957-yil hovuz ko'mib tashlandi. Masjid va madrasa kimyoviy moddalar omboriga aylantirildi. G'ijduvoniy qabrining atrofida qabristonlar ko'paytirildi. Shuningdek, somon bozor, g'alla bozor sifatida uning hududidan foydalanildi. Mustaqillikdan so'ng masjid va madrasalar obod etilib, xalqimiz ixtiyoriga topshirildi. Abduxoliq G'ijduvoniy jami masjidi va ziyoratgohi to'liq ta'mirlandi. 2003-yili Hoji Abduxoliq G'ijduvoniy tavalludining 900 yilligi munosabati bilan keng ko'lamli obodonlashtirish ishlari davom ettirildi. Albatta, bu ishlar zamirida 7 pir ziyoratgohlarini turizm obyekti sifatida dunyoga tanitish, qadamjolar ziyoratiga oshiqib kelgan mahalliy va xorijlik sayyoh va ziyoratchilarga qulay sharoitlar yaratishga qaratilayotgan yuksak e'tibor mujassam. Avec un groupe de Béziers et je suis très agréablement surprise de l'accueil de ce peuple qui est très pacifique. On peut se promener le soir sans aucun danger. Au contraire, ils sont très accueillants. Il y a vraiment un accueil que je n'aurais jamais espéré. Et c'est un très beau pays avec de très très beaux monuments qui nous changent particulièrement, que nous ne connaissons pas du tout ça dans notre région. Et je suis aussi très surprise de l'eau que vous avez chez vous. Alors que chez nous, nous avons une sécheresse terrible. On ne peut même plus utiliser l'eau. Pour se laver, pour laver les voitures, etc. Et arroser les jardins. Les jardins meurent hein, parce qu'on n'a pas d'eau. Et ici, je pensais que c'était un pays sec et c'est très vert. Abduxoliq G'ijduvoniy 1179-yili G'ijduvonda olamdan o'tadi. Sohqiron Amir Timur Xitoy urushidan qaytgach, Abduxoliq G'ijduvoniy sharafiga madrasa va maqbara qurdirishni ko'ngliga tugadi. Ammo niyatini amalga oshirishga ulgura olmaydi. Mirzo Ulug'bek bobosining ezgu niyatini ro'yobga chiqaradi va 1433-yil G'ijduvon shahrida madrasa, kutubxona va toshhammom qurdiradi. Buxoro amiri Abdullaxon esa Abduxoliq G'ijduvoniy sharafiga masjid, minora va hovuz barpo etadi. Hoji Abduxoliq G'ijduvoniy daxmasi oldida tongni qarshilagan kishi ajib hislar, qalb kechinmalarining evrilishlari bilan yuzma-yuz qoladi. 9 asrdan ortiq vaqt mobaynida qat kerib turgan ulkan tariqat pirining qabridan u aytib ketgan hikmatlar sado berayotganday go'yo. Ey farzand, men senga barcha holatlarda ilm, adab va taqvoda bo'lishingni vasiyat qilaman.